Akalar 477 ming yurgan, salkam yarim million yurgan Captiva'mizni kelganda holatini ko'rgan edinglar. 15 kun ish kunida ko'rishingiz mumkin mashinamizni qaysi holatga olib keldik. Mashinamizga 3 sloyli polni shumizolyatsiya qildik. Mashinamizning holatini, shumizolyatsiyalarini ko'rsatganmiz. Salonimiz polni peretashka bo'ldi. Sidenalarimizni, sidenani ko'raylik, oranjiy bilan qora napa kojani uyg'unlashtirib, ideal holatga keltirganmiz. Obshivka qismimizni faqat tepachasini o'zi koja bo'lmagan. Tegichaslarni ham polni koja qilganmiz. Mashinamiz tarpetga qismi, patolog qismlarini alikantara qilganmiz. Saloniga padmas tushish uchun saloniga black piano detallarini qilganmiz. Bilasizlar, mashinani Captiva'da ruchkalari stanoy bo'ladi, hammasi ko'chib ketgan bo'ladi. Stanoylar. Mana shu joylari bilasizlar, Captiva haydab olganimizni bilishadi. Motivisi qirilib chizilib ketadi. Ideal holatga keltirganmiz. Sidenalarimizni ham bir xil, bir tekis gilamlarini ideal qilib himchiska qilib mashinamizni to'liq shumizolyatsiyadan chiqdi. Matoviy detallarini bo'yaganmiz. Qora matoviy chiqqan ko'ryapsizlar. Monitor CC3 Androidni uстановка qilganmiz. Rullarni pertash qilganmiz. Bu yoqda mashinamizga sirena migalkalar qo'yilgan. Mashinamizdan polni 3 sloyli polirovka, keramika qilganmiz. Mashinamizning holatini ko'ryapsizlar, ideal holatga kelgan. Hatto diskalarigacha bo'yab, restavratsiya qilib berganmiz diskalarini. Mashinamizga 909 original pult qo'yganmiz. Pultimizni bosganda oynalar hammasi ko'tariladi, bak o'yli yig'ilib, yuklarigacha yopiladi. Akalar 15 kun ish jarayonida qilib bergan mashinamizga bitta like bosib qo'ysalar, buni holatini ko'rdinglar video davomida. Mashinamiz xudo xolisa yana hayotga qaytdi. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol bizga murojaat qilib ko'rasizlar. Inshaalloh ishinglar a'lo darajada bitsa, sifati 100% kafolat beramiz.